Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bizani uzoqda yaqindan kuzatib turgan hurmatli yurtdoshlar, aziz obunachilar. Xiva tumani Qaraqum mahallasına geldik. Sizlere угловой место da ташкентский planda planlaştırılıp qurilgan turar joyimiz sotuvga chiqdi. Maktab tomondan kirib kelaverish, ya'ni Qaraqum mahallani Eldi ko'chasi bilan kirib kelasizlar. Sho'raydarada o'tib, maktabda o'tganning chapa birinchi aylanma. Sal girdik, угловой место. Qo'limda kadastr hujjatlari, 400 kvadrat metr oldi shartnomasida yozilib turibdi. Bemalol kadastr tekshirib, notariusda baraka qilib beraverasiz. Угловой место barimiz ham ko'chalik yine ajoyib шпец yozilib turibdi, tap tekis. Ban tarafimiz ham ko'chalik, и banimiz ham ko'chalik yine. Banni ham ko'rsatib berasiz. Bu yerda gaz yo'q, internet bor, gelgan. Столба larda закрытый kabelda simlar tortilgan yine. Uyimizga ulanib turibdi. Свет полностью. İçani yashab o'tirilgan. Endi taxta pol bo'lgan. Xudo xolasa ayaklardan chiqib turibdi ichanlari. Полностью ajoyib bolalardan bosilgan ekan. Fundamentlar ham 60 ga 70 deb ichini armatur tashlab, zo'r etib planlashtirib ko'tarib qo'yibmiz dedilar. Xolasalar dapa qavatlar ham mansat etib beraveradi dedilar. Ya'ni fundamenti mustahkam dedilar. Xom pishgan aralash urilgan ekan. 2015-yilda qurilgan dedilar. 10 yil olibdi qurilgandan. Toza joy. Hali uning tushgan ayrilib yotgan yerlarini ko'rmadim. Аккуратный bo'lib turibdi yana fasadlari fon bilan фасадный fonlar urilib turibdi yana. Eldini bog'ini ko'rib turibsiz yana. Keng mo'l atizingiz bor. Piyozni allab qo'yib turibdi yana. Hurmatli obunachilar, bemalol ekin degan qilaverasizlar xudo xolasa. Yana xohlasangiz bu yerga bir bu yerda yana do'kon ochib berasizmi, угловой место foydalanaverasiz endi. Eldini bog'ina qaranglar. Ishori забор i bo'ladi ekan buni. Yana o'shadan забор imiz dedilar. Shundan kelib ko'rib, qizil chiziqini o'lchab, o'zlaringiz baraka qilaverasizlar. Bizlardan ko'rsatib berish. Yani uyimizni aryan yan başından, arkasından 2 metr забор uchun место qoldirganmiz. Qizil chiziqdan ichanda qurilgan joyda turibdilar. Ana xohlasangiz полностью deshtavarakni забор etib foydalanaverasiz yana. Barbekü zona, навес etib berib, tapchanlarni qo'yib, oila bilan haz etib yashasangiz bo'ladi. Menimcha 250 million so'm yomon emas, narxini sal kelishib qolsangizlar. Yana berimiz uyimizga kiraverish. Bu yerda свет учётчик lari, yana demir eshiklarni qo'yib qo'yibdilar. Глазок li xili lampochkalar qo'yilgan. Ichani ko'rsatamiz. Bismillah. Yana girimizda ko'lyadon joylari, seshka bo'lgan banimiz, прихожий miz yana. Hurmatli obunachilar, o'ng qo'limizda bir zalimiz bo'ladi. Bir malyani ketib berasiz. Уже gipsokardondan потолок dan ishlab boshlabdilar. Yana malyani ketib shifr etib berasizlar. Ajoyib. Zalimizning ko'rinishi yana. Keng mo'l zalingiz bo'ladi. Полностью suvoqdan chiqib turibdi. Sesma poyezd yurgan yana. Bog'larlar ham yaxshi bog'lardan bosilgan dedilar yana. Ko'rib tursa, toza bog'lar, toza patiklar, ko'na narsa ishlatilmagan. Oyoq terimiz ham taxta pol bo'lgan yana. Yonboshga qarang oynasi bor. Yop yoqdi. Berlarimiz bilan erkakni foydalanib beraverasizlar, ha? Kiraverishda. Berimiz endi hol, dalan insofi yana. Ko'rib tursa, banimiz шпаклёвка bo'lgan, berlarimiz ham figura bo'lgan, потолок imiz. Yana hurmatli obunachilar, peshimiz bor. Ikki taraflama, ya'ni dalan ham qizadi, спальня miz ham qizadi. Buni ichi однопольный karushdan qilingan ekan. Endi однопольный karush ko'pchilik biladi aramizda. Qimmat karush, lekin issini saqlaydi o'zida. Jo'q deb turaveradi. Masalan, bugun yoqdingizmi azon bilan, kechadan issi turadi deydilar. Уже даже ertang azanadan ham turadi. Ko'proq yoqsangiz dedilar. Zo'r. Issini umuman qochirmaydi dedilar. Xo'p, bu yerimizda bir спальня miz. Спальня mizni ko'rinishi yana. Bu yerimizdan потолок lar уже figura ishlanib boshlangan. Yana taxta pol ayaklarda. Bir malaka qilib berasizlar. Bu yerimiz кухня miz. Yana кухня miz ham gipsokardon bo'lgan потолок imiz. Endi bu yerlarni sal taxlab berasizlar. Boshqa ildirib berasizlar gipsokardondan. Xo'p. Barimiz yana санузел i. Bu yerdan перегород ketilgan gipsokardondan. Bunda уголок larni qo'yib, choy ichib o'tiradi место qilasiz. Konditsioner qo'yib bersangiz ham qizdirsa bo'ladi. Peshi bor. O'ngshaman desangiz yomon emas. Bu yerimiz yana санузел i. Колодец lar qazilgan dedilar. Kanalizatsiya turbalari montajlar o'tib turibdi. Bu yerda o'zi yashalib turgan. Oldin yashab o'tirganlar, hozir endi shu durishda turibdi yine. Aristonimiz bor, 50 lik ishlab turibdi dedilar. 100% garantiya bu yerda yine. Suv nasoslari 100% ishlab turibdi, toza qo'ygan ekanlar. Suv nasoslarini ham bir kafel bosib, bana bir dushovая etibmi yo bir vanna qo'yib berasizmi, jakuzi vannalarni. Kir mashin qo'yadigan места ngiz bor bu yerda отдельный. Bu kafellarni bosib berib, plastik etib, потолок imizni bir parvarish etib beraverasiz. Yine. Yomon emas. Bir oyla o'ngishadi, xudo xohlasa. Do'stlar, hovli joyimiz zudlik bilan sotiladi ekan. Foydalanib qolaversa, угловой место, xudo xohlasa bir eldan забор etib bersangizlar, dum bir ajoyib bir ташкентский villa bo'lib turaveradi. Xohlasangiz dacha etib foydalanasiz. Maktab, bog'cha bir odim yana. Uyingizning arkasida maktab, shu oraliq bilan borsangiz, banda ko'chamiz bilan 100 metr ana undan maktabni shipiri ko'rinib turibdi. Bog'cham muammo yo'q dedilar. Uy bog'cha to'lib yotibdi dedilar bu yerda yana. Xudo xohlasa, do'konlar bor sal aroqda. Foydalanasiz. Угловой место. Xo'p, kadastr hujjatni aytdik. Video boshida eslatib o'tamiz. Hujjatlardan абсолютно muammo yo'q. Bemalol kadastr tekshirib, notariusga baraka qilaverasiz. Ekranda egan nomeri 250 million so'm aytilishi, sotib olinib baraka qilinadigan narx boshqa. Ulgurib qolaverasizlar. Kanalimizga yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin, layklarni kutib qolamiz. Ushbu videomizni Xivadan Qaraqum mahallasini ajoyib Bag'rikeng ko'chasidan turar joy izlab yurganlarga jo'natib qo'yish esdan chiqmasin. Xudo xohlasa, keyingi video obzorlarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.